Mahalla Xayriya Jamoat Fondi Amudaryo tuman bo'linmasi tomonidan Obod mahallam nomli grant loyihasining ish rejasi bo'yicha o'rinlarda turli tadbirlar, uchrashuvlar, seminarlar o'tkazilib kelmoqda. Loyihaning asosiy maqsadi atrof muhitni muhofaza qilish va tabiiy resurslardan oqilona foydalanish. Fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari, nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolar bilan hamkorlikda hududlarni obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish atrof muhit muhofazasiga hissa qo'shishdan iborat. Shuningdek, mazkur loyiha asosida maktab o'quvchilari o'rtasida ekologiyaga oid mavzularda insholar tanlovlari o'tkazilib kelmoqda. Jumladan o'tgan yilning dekabr oyida Qipchoq hududidagi maktablar o'quvchilari o'rtasida yashil tabiatni asrash o'z qo'limizda. Shu yilning fevral oyida esa Qilchiboy hududidagi maktablar o'quvchilari o'rtasida ko'chat ekish ezgu an'ana mavzusida insholar tanlovlari o'tkazildi. Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi tahririyati bilan hamkorlikda o'tkazilgan ushbu insholar tanlovlarida o'quvchilar ekologiya va jonli tabiat haqida chuqur bilimlarga ega ekanligini namoyish etdilar. Quvonarli joyi shundaki, maktab o'quvchilari ona tabiatga bo'lgan iliq munosabatlarini mo'yqalam orqali ham ifodalay oldilar. Mang'it shahri va shahar atrofidagi hududlarda joylashgan maktablar o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan tabiat va biz mavzusidagi rasmlar tanlovi so'zimizning isbotidir. Yaqinda biz so'z yuritayotgan Obod mahalla loyihasi asosida aholi, ayniqsa yoshlarni tabiatga ehtiyotkorona munosabatda bo'lish, tabiiy resurslarni tejashga da'vat qilish, ularning ekologiyaga oid bilimlarini oshirish maqsadida Jayhun ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti bilan birgalikda Xitoy ovli hududida joylashgan maktablar o'quvchilari o'rtasida men ekkan nihol mavzusidan insholar tanlovi o'tkazildi. Bu insholar tanlovida hududdagi 13 ta umumta'lim maktablardan o'quvchilar ishtirok etishdi. Insholar tanlovining g'oliblari va sovrindorlari badiiy kengash a'zolari tomonidan aniqlandi. Unga ko'ra 85-chi sonli maktabning 10-chi sinf o'quvchisi Sevinchoy Umrboyeva eng yaxshi tahliliy fikrlari uchun 1-chi o'ringa, 2-chi sonli maktabning 8-chi sinf o'quvchisi Gulhayo Parahatova insonparvarlik tuyg'ulari ulug'langan jo'shqin fikrlari uchun 2-chi o'ringa, 68-chi sonli maktabning 10-chi sinf o'quvchisi Mashhura Fayzullayeva eng yaxshi ezgulik targ'ibotchiligi uchun 3-chi o'ringa munosib deb topildilar. Shuningdek, 10-chi sonli maktabning 11-chi sinf o'quvchisi Shahnoza Shirinbetova, 9-chi sonli maktabning 10-chi sinf o'quvchisi Ziyoda Sobirova insholar tanlovidagi faol ishtiroki uchun sovrindorlar qatoridan o'rin olishdi. G'olib va sovrindorlarga Mahalla Xayriya Jamoat Fondi Amudaryo tuman bo'linmasi tomonidan tayyorlangan qimmatbaho sovg'alar va faxriy yorliqlar tantanali ravishda topshirildi. Chekka hududda joylashgan namuna mahallasi hududida prezidentimizning o'tgan yilgi 2022-2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga asosan ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash maqsadida yangi suv inshooti qurilmoqda. Qiymati 5 milliard 438,7 million so'mlik ushbu tozalangan suv tarqatish inshooti Mang'it Invest maksimum mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan qurilmoqda. Ayni paytda tashkilot tomonidan 7,1 km uzunlikdagi suv tarmoqlarini yangidan tortish, suv nasoslarini joylashtirish, suv inshooti binosini qurish ishlari bajarilmoqda. Endilikda yangidan bunyod etilgan suv tozalash qurilmasi yer osti suvlarini 30 metr chuqurlikdan tozalangan holda aholi iste'mol uchun yetkazib beradi. Suv inshooti ishga tushgach 236 xonadonga quvurlar orqali suv yetkazib beriladi. Hozirgi kunda mahalla aholisi hududda quvurlar tortilayotgani, o'z xonadonlarida toza ichimlik suvidan foydalanish imkoniyati yaratilayotganligidan juda xursand. Qurilish ishlarini noyabr oyida tugatib, foydalanishga topshirish reja qilingan. Lekin tashkilotning 20 nafardan ziyod ishchilari qurilish ishlarini jadallik bilan davom ettirib, iyul oyigacha qurib bitkazishga harakat qilishmoqda. Undan tashqari Qumyob mahallasi hududida ham ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash maqsadida yangidan suv inshootini qurish ishlari boshlab yuborildi. Bu yerdagi qiymati 6 milliard 641,6 million so'mlik bo'lgan qurilish ishlari Sof Polimer mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan amalga oshirilmoqda. Ushbu hududda ayni paytda yangidan bitta tozalangan suv tarqatish inshootini qurish, 10,1 km uzunlikdagi suv tarmoqlarini tortish ishlari amalga oshirilmoqda.
Jadallik bilan qurilayotgan ushbu suv inshooti orqali mahalla hududidagi barcha aholi ichimlik suv bilan ta'minlanishi ko'zda tutilgan. Prezidentimizning tegishli qarorlariga asosan tuman hududida toza ichimlik suvi ta'minoti ko'lamini kengaytirish, bu orqali aholi salomatligini saqlash va mustahkamlash uchun munosib xizmat qilish maqsadida muhim chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Namuna va Qumyob mahallalari aholisi ham jamiyatimizda inson manfaatlari barcha narsadan ustun qo'yilib, amalga oshirilayotgan ezgu islohotlar tufayli toza ichimlik suvidan foydalanish imkoniyati yaratilayotganligidan behad mamnun bo'lishmoqda. Chunki bu tumanimizning chekka hududi aholisi uchun juda katta qulaylikdir. Mahalla xayriya jamoat fondi Amudaryo tuman bo'linmasi tomonidan Obod mahallam loyihasining ish rejasi asosida o'rinlarda uchrashuvlar, davra suhbatlari, tanlovlar tashkil etilib, aholining ekologiyaga oid bilimlarini kengaytirish maqsadida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan atrof muhitni muhofaza qilish va tabiiy resurslardan oqilona foydalanish sohasidagi qonun hujjatlari talablarini aholining keng qatlamiga tushuntirish maqsadida ovul fuqarolar yig'inlarida vakillar bilan uchrashuvlar, aholi ayniqsa yoshlarni tabiatga ehtiyotkorona munosabatda bo'lish, tabiiy resurslarni tejashga da'vat qilish, ularning ekologiyaga oid bilimlarini oshirish maqsadida hududlardagi maktablar o'quvchilari o'rtasida mavzuga oid insholar va rasmlar tanlovlarini o'tkazish, fuqarolar yig'inlari huzuridagi ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish bo'yicha komissiyalar faoliyati samaradorligini yanada yaxshilash maqsadida soha mutaxassislari ishtirokida ovul va mahalla fuqarolar yig'inlari komissiyalari vakillari uchun o'quv seminar tashkil etilmoqda. Yaqinda mazkur tashkilot tomonidan yoshlar ongida tabiatga muhabbat tuyg'usini mustahkamlash maqsadida Barkamol avlod bolalar markazining yosh ekolog va tabiatshunos to'garagi tarbiyalanuvchilari ishtirokida Beruniy tumanidagi Baday To'qay qo'riqxonasiga sayohat uyushtirildi. Hurmatli o'quvchilar, mana bizning bugungi mashg'ulot darsimiz tabiat qo'yniga edi. Biz bugungi mashg'ulotimizni Baday To'qay qo'riqxonasida o'tkazishga maqsad qildik. Biz hozir mana shu Baday To'qay qo'riqxonasining darvozasi oldida turibmiz. Baday To'qay qo'riqxonasi 1971-yilda tashkil qilingan, lekin bugungi kunda mana ko'ryapsizlar, Quyi Amudaryo davlat biosfera rezervati deb nomlanadi. Mana keyingi yillarda aholi sonining oshishi hamda zavod fabrikalarining ko'payishi natijasida tabiatga biroz ziyon zahmat yetkazildi. Mana shu tabiatimizni asrash, atrof muhitni muhofaza qilish maqsadida qo'rxonalar tashkil qilindi. Qo'rxonalar to'g'risida sizlar tushunchaga egamisizlar? Biz oldingi mashg'ulot darsimizda sizlar bilan qo'rxonalar to'g'risida suhbatlashgan edik-a? Qo'rxonalar nima degan o'zi? Qo'rxonalar hayvonlarni saqlash, yo'qolib borayotgan hayvonlarni, hayvon o'tlarini saqlash muhofazasi. Juda ham to'g'ri. Qo'rxonalar asosan tabiatning diqqatga sazovor joylarini muhofaza qilish, tabiatning flora va faunasini muhofaza qilishdan iborat. Qo'rxonalarning asosiy vazifasi tabiatning diqqatga sazovor hamda noyob joylarini inson manfaatlari uchun muhofaza qilishdan iborat deyilgan. Bugungi kunda qo'rxonalar, mana O'zbekiston Respublikasida nechta qo'rxonamiz bor? 8ta. Juda ham to'g'ri bolajonlar. Bizning O'zbekiston Respublikamizda 8ta qo'rxona hamda bitta Quyi Amudaryo davlat biosfera rezervati mavjud. Demak, bugungi mashg'ulot darsimizni boshlaymiz. O'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilish, bolajonlarga turli kasb sirlarini o'rgatish maqsadida Amudaryo tumani Barkamol avlod bolalar maktabida 7ta yo'nalishda mashg'ulotlar olib borilmoqda. Ayniqsa yosh ekolog va tabiatshunos to'garagiga qatnashish uchun o'quvchilarda havas juda yuqori bo'lmoqda. Chunki ona tabiatni sevish barchamizga xos xislat. Mazkur to'garakning maqsad va vazifalari yoshlarda ekologik ongni shakllantirish, bugungi kundagi ekologik ahvoldan xabardor etish, sanitariya gigiyena masalalaridagi malakalarini rivojlantirishga o'rgatish, bugungi kundagi dolzarb ekologik muammolarni nazariy hamda amaliy ko'rsatib berish orqali o'quvchilarni tabiatga muhabbat ruhida tarbiyalashdan iborat. Shu maqsadda o'quvchilar bilan birgalikda tabiat qo'yniga sayohat uyushtirildi. O'quvchilar tabiatning eng go'zal go'shasini tomosha qilishga muyassar bo'ldilar.
Kuyamudere Devlet Biosfera Rezervatı teritoriyası 68 bin gektardan ziyat bolup 11 bin gektarı koruk zona boladı. Kagan uçuş zonası var, bufer zonaları var. Bizlerde aslanmay hayvanların türleri Bukhara Boğusu dedi, Hangul dedi, Elen dedi. Bu Bukhara Boğumuzun buna şahı körünüşü. Azı ormanın içine kirgen de özünün köresler. Al buna turgan kuşumuz bürgöt, özlerimizin şu korukhananın içinde bar kuş. Toğayda uçuruydu. Bu mına şahımız Tavgayetisinin şahı. Özlerimizin Karatau deyimiz, Sultan Veys Tavu deyimiz. Şu tavlarda bar. Bu taşbakan emmeniz bilesler ha? Bu tülkü. Bulam özlerimizin korukhananın içinde bar. Korukhanada uçuraşadı. Kiyingi kuşumuz ak kuş deyirlerdi bu. Bu deryada boladı. Bizlerde nudi uyut uç kuş bulmasa vaxtınca yaşıydı. Pastiyanlı bizlerde 12 ay bulmuydu da. Periyod ne de atılıyor mu? Kelip kötü uç kuşlar da. Respublikamızın Biruni tumanda joylashgan Baday Toqay qo'riqxonasi 1971 yılda tashkil qilingan. Bugungi kunda bu qo'riqxona quyi Amudaryo biosfera rezervati deb nomlanadi. Aynı kunda O'zbekiston Respublikasida 8 ta qo'riqxona va 1 ta rezervat tashkil qilingan. Keyingi yillarda aholi sonining oshishi, ishlab chiqarish korxonalarining jadallashuvi natijasida go'zal tabiatimizga biroz zarar yetkazildi. Tabiatni asrash, atrof muhitni muhofaza qilish maqsadida qo'riqxonalar tashkil qilingan. Qo'riqxonalar davlat etaloni bo'lib, tabiatning qimmatbaho in'omlarini inson maqsadlari uchun saqlashdan iborat. Baday Toqay qo'riqxonasida turli xil jonivorlar, qushlar, dorivor o'simliklar muhofaza qilinadi. Tabiatimizda yo'qolib borayotgan o'simlik va hayvonot turlari muhofaza ostiga olingan. Qo'riqxonaning muhofaza qilinadigan asosiy jonivori Buxoro bug'usi hisoblanadi. 1975 yilda ko'paytirish uchun olib kelingan 2 bosh Buxoro bug'usining soni bugungi kunga kelib 1500 boshga ko'paydi. Bu odam Viktor Pavlovich degan odam, 1971 yili Baday Toqay qo'riqxonasini ochgan odam. Asosan birinchi Korkhanan açkan adam Karagalpakstan'da Viktor Pavlovich. Ondan burun vaqta Baday Toqay Törtkül Lesxoz Orman Kocalığına karagan. Şunun esteyalik portreti, anau turmuş ortağı, mınau özünün işlegen vaqtı, yaş vaqtı. Mınau Kartayganda Taşkent'te bize upravleniyede işledi o kişi de. Mınau şunun yaş vaqtında şu Badayga direktör olup otorgan şu kantorda oturgan vaqtı. Birinci Korkhanan direktörü şu. Karagalpakta açkan. Şimdi hazır balacalar indi bir savol tug'iladi shu yerda. Masalan, oldinlari Baday Toqay qo'riqxonasi 1971 yilda tashkil topgan dedik. Oldin Baday Toqay qo'riqxonasi edi. Endi bugungi kunda bu quyi Amudaryo biosfera rezervati deb nomlanayapti. Shu nomidagi o'zgarish qo'riqxona nima uchun rezervat nomi bilan almashganligi to'g'risida balajonlarga tushuncha berib ketsangiz. Endi qo'riqxona rezervatga o'zgargan haqida nemis bizlerde aslında Buxoro bug'usi deb aytib ketdim. Buxoro bug'usining her bir gektarga o'zining yashov sharoiti, misol uchun 2 gektar ma 3 gektarga ma bir bug'u yashaydigan bo'lsa, bizlarning territoriyamizning birinchidan kichkintay bo'lgan sababi. Bug'umiz ko'p siymagan territoriyamizda. Sababdan 2012 yil ochilgan rezervat bo'l. Quyamudaryo davlat biosfera rezervati bo'l. Hem şunun territoriyasını kengaytish bizlarning suvsizlikdan qurap baratqandan keyin mana fermerlarning territoriyasida o'simliklar bor. Torangil deydi. Ularning bari bizga kiradi. Ular otizning ichida faoliyatini yurgiza beradi suvga, dehqonchilikni. Biroq bizlarning daraxtlar bizlarning hisobimiz, ular tiya olmaydi. Shu daraxtlarning kamayib boratqanligi ham bizlarning territoriyamizning kichkina bo'lib, hayvonlarimizning siymayotligi sababli rezervatqa. Endi hozir UNESCO'ga kirgizildi bizlarning qo'riqxona. UNESCO'ning hisobida turibdi. Shuningdek, o'quvchilar bu yerda qo'riqxona muzeyi bilan ham tanishdilar. Qo'riqxona muzeyi turli xil eksponatlarga boy. Muzeyda shu qo'riqxonada mavjud bo'lgan o'simlik turlari, hayvonot turlari haqida ma'lumotlar mavjud. O'quvchilar bu yerda Buxoro bug'usining yashash tarzini o'z ko'zlari bilan ko'rib yaqindan tanishdilar. Bu sayohat o'quvchilar ko'nglida ulkan taassurotlar qoldirdi. Qiyamudaryo davlat biosfera rezervati hozir Amudaryo chetinda turibmiz. Amudaryo bo'yinda aslanmoy quyi Amudaryo davlat rezervatida o'sadigan o'simlik to'rang'il bizlarda qo'riqxonamizda. Keyin jide, yingil, qarabiroq, boshqa qamish, shunga o'xshash o'simliklar o'sadi.
Bu içindeki hayvanlarda yana düşündürüp gittim. Aslında bizlerdeki korkana teritoriyasında Bukhara boğusu. Bukhara boğusu keşte avukatlanadı. Kündüz dem aladı. Onlar deki cavay hayvan boğan sebeple teritoriyalarda uçuraşadı. Kündüz kem uçuraşadı. Keşte kub. Hazır kube iş peyti boğan sebeple kalın kalın caylarda yürüdü. Sudun boylarında. İçinde kuşlarımız var. Suda yürüyen kuşlar kip kitede, müderede, bahar vaxtında kilede, bir ay, iki ay. Kalan kuşlarımız, kırgavul, başka kuşlarımız, onlar şu üzerimizde yıl 12 ay yaşıydı. Okuçular, biz bugünkü seyahatimizde çok yine tasavvurlarla ilgili bulduk. Bana şu, bizde Qoraqalpog'iston Respublikası Biruni hududida joylashgan Badaytoqa qo'rxonasi, yani bugungi kunda Quyi Amudariya biosfera rezervati to'g'risida, mana shu rezervatdan muhofaza qilinadigan hayvonlar, o'simliklar dunyosi to'g'risida tushunchalarga ega bo'ldik. Asosan Quyi Amudariya biosfera rezervati Amudariya qayridagi to'qazorlarni muhofaza qilishga mo'ljallangan. Ya'ni to'qazorlar deganda asosan to'rang'illar, mana ko'rib turibmiz-a, to'rang'illar. To'rang'illarni biz yaxshi bilamiz. Bizde yaşayış hududumuzda hem, işte mahallemizde hem, torangıllar cüde hem kim tarqalgan. Torangıllar bugünkü günde balacalar, kızıl kitapka kirtilgen. En köp kislorod işlep çıkaradigan usimlik, yani daraxt bu torangıllar deyip düşündürüp oturganmız. Torangıllar en köp kislorod işlep çıkaradigan. Bana kürtürmüzde torangızarlar cüde hem havası toza, bu hava joy. O'simliklar asosan tabiatdagi karbonat angidridni yutib, bizlarga sof, toza kislorod ishlab chiqarib beradi.